Hoş geldiniz mi? Hoş geldik. Şu kop bimorlarımız, şu doktor insanda canı kendi hasıl buladı. Kendi kılıp tanemizi canını nama kılış mümkün, müstahkem ve küçülü kılış mümkün. Kendi kılıp canımızı, kuvvetimizi, inirgemizi tecesik buladı. Kendi kılıp umurumuzu uzaytırışımız mümkün. Degen savollar berishadi, ba'zi bir holatlarda o'ta kuchli falsafiy savollar ham berishadi. Endi men bu savollarga maxsus tayyorgarlik ko'rmaganman, lekin o'zimni bilimlarimdan, qiziqishlarimdan kelib chiqib, demak shu ko'p bemorlarimga tushuntiradigan fikrlarimni aytib o'taman. O'zi hayot nima u? Nimani biz hayot deya qolamiz? Hayotni to'g'risida gapirsak, mesela biz insanlar bu biyolojik hayot namunalarımız. Lekin hozirgi paytda biyolojik bo'lmagan hayot ham mavjud deb aytilyapti ve biyolojik bo'lmagan hayot bu nima u? Degan savollarga ham demak javob berish to'g'ri keladi. Hozirgi mavzuyimiz insonni joni qanday hosil bo'lishi to'g'risida bo'lganligi uchun hayot nima? Biyolojik bo'lmagan hayot nima? To'g'risidagi savollarga menimcha kelasi safargi demak chiqishlarimda demak javob berishga harakat qilaman. Xo'p, insonning joni qanday hosil bo'ladi? Insonning joni bu butun tanasidagi hujayralarda modda almashinuvi hisobiga hosil bo'ladi. Bu jon ya'ni energiya. Mana o'lganimizdan keyin tanamızı şu energiya ishlab chiqarish imkoniyati yo'q bo'ladi va demak bizi jonimiz yo'q bo'ladi. Biz o'sha bir hujayra sifatida paydo bo'lgan kunimizdan boshlab, demak o'sha hujayramizda modda almashinuv hosil bo'ladi va shu modda almashinuv demak bizi o'sha jonimizni demak barpo qiladi. Bu demak hozirgi kundagi shu tibbiy texnologiyalar asosida isbotlangan demak fikrlar, ya'ni shu fikrlarni aytaman. Endi bizning jonimiz elektr energiyasidan iborat, ya'ni bizning tanamiz shu murakkab biologik elektr energiyani ishlab chiqaradi. Har bir hujayra modda almashinuv oqibatida elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Men shu xalqimizga oddiy va soddaroq bo'lish uchun shu sog'lomlashtirish uchun men buni sal oddiyroq qilib aytaman. Bu elektr ishlab chiqarilgan modda almashinuv oqibatida ishlab chiqarilgan elektr energiyasi, demak, ham shu hujayrani o'zini hayotini ta'minlash uchun kerak bo'ladi va bir qismi, demak, shu boshqa hujayralarga, demak, uzatilishi va sekin asta ular jamlanib, demak, nerv tolalariga, demak, jamlanib uzatilishi mumkin. Endi hosil bo'lgan o'sha elektr energiyasi nima nerv tolalari orqali bizni orqa miyamizga keladi va orqa miyamizdan demak bosh miyamizga boradi. Bosh miyamiz bu elektr energiyalarini demak tahlil qiladi, elektr impulslarini va qaysi tana a'zolarimizdan qanaqa elektr impulslari kelyapti, uni tahlil qilib, uni tartibga solib, tanamizni ehtiyoji uchun jo'natadi. Bu elektr impulslari juda kuchsiz bo'lib, lekin shu impulslar tanamizdagi turli tuman shu elektr impulsiga sezgir bo'lgan murakkab biokimik mexanizmlarga boradi va borganda o'sha murakkab biokimik mexanizmlar orqali tanamizni u yoki bu funksiyasini bajarish uchun imkon bo'lgan, demak, mediatorlar, kimyoviy elementlar tashlab beriladi. Masalan, ko'rish jarayonimiz qanday amalga oshadi? Ko'rish jarayonimiz ham xuddi shunaqa tashqaridan kelayotgan yorug'lik nurlari, fotonlari, demak, ko'zimizdagi o'sha to'r pardasidagi kolbachalar hamda palochkalar, ya'ni o'sha tayoqchalar va kolbachalar shaklidagi, ko'zchalar shaklidagi
hujayralarda demek elektr energiyasiga aylanadi ve elektr energiyasidan sekin bu aylanib demek nerv tolasi ya'ni kuruv nervi orqali demek ensa qismimizga yetkazib beriladi. Ensa qismimizda bu demek energiya demek hujayralarga yetib borib, bu yerda taqsimlanib, demek ko'rish jarayonini hosil qiladi. Endi shu masalani bir aniga sizlar bilan jonli muloqot bo'lish uchun shu masalada agar savollar bo'lsa, bemalol bersanglar bo'ladi. Endi bizi organizmimiz demek elektr energiyasi ishlab chiqararkan, demek biz bu elektr energiyasini tejasak, chunki hamma hujayralar shu elektr energiyasidan demek oziqlanadi, uni tejasak, uni demek samarali ishlatsak, bizi o'sha elektr energiyamizni ishlab chiqarayotgan hujayralarimiz, ularning yig'indisi tana a'zolarimiz demek uzoq bizga faoliyat ko'rsatib bera oladi va jumladan demek biz sog'-salomat va uzoq umr ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu narsani yana ham oddiyroq tushuntirishim uchun hujayralardagi o'sha elektr energiyasi uchun zarur bo'lgan yoqilg'i qayerdan olinadi? Masalan, avtomashinaga ham benzin qo'yasiz, benzin havoda kislorod bilan yonib, demak, o'sha dinamik va kinetik energiyani hosil qiladi, demak, mashina yuradi. Xuddi shunga o'xshagan biz, demak, tanamizda ichki biologik yonuv motorchasi yoki dvigatel yoki o'sha bir qurilmasi tizimi bor. Biz demak og'zimizga ovqatni solamiz. Ovqatni solganimizda birinchi og'zimiz uni mexanik jihatda maydalab beradi. Endi maydalab bergandan keyin u demak og'zimizdan so'lak bezlari bilan tayyorlanib oshqozonimizga tushadi. So'lak bezlarimizda demak lipaza, katalaza hamda amilaza degan fermentlar bor. Bu fermentlar demak bir qator boshqa значит tuzli bir mikroelementlar bor. Bular demak o'sha biz hozir og'zimizga olgan luqmani demak mexanik jihatdan parchalanishiga yordam beradi, keyingi ximik parchalanishga tayyorlab beradi. Bu oshqozonga tushgandan keyin o'sha yegan ovqatimiz oshqozon demak soki orqali ximik parchalanadi. Va keyin ichaklarga o'tib bakteriologik parchalanadi. Va bu bakteriologik parchalanganda hosil bo'lgan o'sha kichik mikroelementlar, moddalar, molekulalar turli tuman kimyoviy nimalarga bo'linib, o'sha qurilish materiallariga tanamiz uchun kerakli bo'lgan o'sha ehtiyojli materiallarga aylanadi, qurilmalarga va u yerda demak ichak so'rg'ichlar, ya'ni biz vaksinkalar deymiz, so'rilib qonga o'tadi. Endi qonda o'sha biz nafas olganimizda demak temir moddasi kislorodni yetkazib beradi. Va mana shular hammasi hujayraga borib, kislorod bilan qo'shilib, demak o'sha yonuvchi nimani hosil qiladi. O'sha yonish hosil bo'ladida, kislorod bilan o'sha biologik yonuv hosil bo'ladi. Bu oddiyroq obrazda qilib aytganda, ya'ni haqiqiy yonuv hosil bo'lmaydi, lekin shu kislorod ularni oksidlanib parchalanishiga olib keladi. Oksidlanib parchalanganda hosil bo'lgan energiya, demak, bir qism issiqlik energiyasiga, bir qism elektr energiyasiga aylanadi. Va mana shu tanamizdagi modda almashinuvi, demak, ma'lum bir me'yorda turishi o'sha moddalarni parchalanishiga, mexanik, kimyoviy, biologik parchalanishiga demak yordam beradi. Shu alpozda bizni jonimiz hosil bo'ladi. Endi o'sha elektr energiyasi ishlab chiqarolmay qolganda bizni jonimiz demak yo'q bo'ladi. Endi mana shu tanamizda har bitta hujayrada ishlab chiqarilgan energiya jamlanib, demak o'sha orqa miyamiz orqali miyamizga kelganda miyamizni turli markazlarda turgan neyronlar demak o'zlari bir jamlanib turib, o'ziga xos bir funksional yagona bir tizimni yaratadi. Masalan, mana shu energiya
demek fikirlash markazlariga kelganda fikirlash inson miyasida tarqoq butun miya uchun xos bo'lgan bu murakkab jarayon hisoblanadi. Bu to'g'rida aniq fikrlar olimlar o'rtasida tortishuvlar ko'p, lekin shu bizim miyamizdagi xotiralar va o'sha eski olingan xotiralar, bilimlarimiz, yangi olingan demak ma'lumotlar bizni sezuvchi organlarimizdan operativ kelayotgan, darhol tezkor kelayotgan ma'lumotlar hammasi bir bo'lib, demak bizni o'sha ongimizni, ruhimizni tashkil qiladi. Bu energiya xuddi masalan bir o'sha binoga kirsangiz, binoning elektr energiyasi, demak o'sha binodagi suv nasosiga borsa, o'sha binoni demak suv bilan ta'minlab beradi. Binoni isitish tizimimizga borsa, isitib beradi. Binoni demak kompyuterga borsa, o'sha kompyuterini ishlab yurgizib bergandik. Demak bizni ham bir tanamizdagi bo'layotgan o'sha elektr energiya, hosil bo'lgan elektr energiya miyamizga borganda, demak miyamizni ko'rinishi, nima ishlashini ta'minlab beradi. Endi shu energiya yurakka borsa, yurak o'zi mushaklari ham o'zi elektr energiya ishlab chiqaradi, qonimizdan demak oladi ma'lum bir o'sha oziqalarni va bosh miyadan kelayotgan demak o'sha quvvat bilan demak ishlaydi. Jigarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Endi shu nuqtai nazardan kelib chiqib, biz o'sha tanamizga, tanamiz uchun zarur bo'lgan to'g'ri va qiynamaydigan kaloriya deymiz, bu quvvat, biologik ovqatda biologik quvvati, shu tez hazm bo'ladigan, energiyasiga zarar yetkazmaydigan, demak oziq ovqatlar bilan ovqatlanishimiz va o'sha energiyamizni boshqarishni bilishimiz kerak. Endi hozir men shu qanaqa energiyaligini tushuntirib berganimdan keyin keyingi bosqichlarda bu energiyalarni taqsimlanishini yana ham bir chuqurroq tushuntirib beraman va uni qanday boshqarish mumkinligi to'g'risida ham gapirib beraman. Chunki energiya tanamizda bir turdan ikkinchi turiga o'tadi. Masalan, his tuyg'umizga sarflanayotgan energiya bor. Deylik, jismoniy xatti-harakatlarimizga sarflanayotgan energiya bor. Tanamizni o'zi hayotini ta'minlash uchun bir qism ketayotgan energiya bor. Va bularni hammasini, demak, men qisqaroq, lundaroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, inson jonini tanamizni o'zi hujayralari ishlab chiqaradi. Hujayrada shu maxsus plazmatik barier hosil bo'ladi. Bu barier xuddi son pufakchasiga o'xshaydi. Ichkarida, demak, natriy ionlari, tashqarida kaliy ionlari bo'ladi. Bular o'rtasida, demak, doimiy, demak, hujayrani ishlash faoliyatidan kelib chiqqan holda, demak, o'sha modda almashinuvi amalga oshiriladi. Va mana shu modda almashinuvi, endi hujayra o'zi asosan bu oqsillardan, RNK, DNK va sitoplazma suyuqligi hamda, demak, bir qator o'sha oziqlantiruvchi energetik ta'minotlar, liposomlar va hokazolardan iborat bo'ladi. Endi bu yerda juda kuchli aniqlik chuqurlashmadim, chunki bu eshituvchilarimiz uchun zerikarli bo'lishi mumkin. Lekin shu narsalarni tushunib olsak, biz tanamizdagi bo'layotgan jarayonlarni chuqur tushunishga harakat qilsak va chuqur tushunib olsak, hozirgi shu fikrlarda asosiy maqsad tanamizdagi chuqur jarayonlarni chuqurroq tushunish va chuqur tushunmagandan keyin tanamizni rejali, tejamkor boshqarish va asosiy maqsad uzoq umr ko'rish, uzoq umr ko'rish. Ikkinchidan, demak, shu tanamizni sog'lom boshqarishdan iborat. Va qanday qilib shu dunyoda, demak, o'sha shu tanamizdagi bizga, demak, hosil bo'lgan energiyani ehtiyot va tejamkor ishlatib katta muvaffaqiyatlarga erisha olamiz. Shu to'g'risida ham, demak, o'z fikrlarimni aytib o'taman. Endi mana birorta savollar bo'lsa aytinglar. Demak, insonning joni qanday hosil bo'ladi? Jonni qanday qilib ko'paytirish mumkin?
jonni qanday qilib uzaytirish mumkin jon ishlab chiqarishda shu masalalar bo'yicha. Endi ko'pchilik aytadi bu jonni xudo beradi deb. Bu to'g'risida demak sun'iy hayot barpo bo'ldimi, bo'lmadimi? Bu to'g'risida ham alohida agar qiziquvchilar bo'lsa o'zim fikrlarim aytib beraman. Lekin hozir biz shu real bo'layotgan holatlar to'g'risida gapiryapmiz. Ya'ni biz ovqat yeymiz, yegan ovqatimiz parchalanadi va bizga quvvat bo'ladi va bu quvvat o'sha elektr quvvati hisoblanadi. Bu faktlar. Ya'ni biz o'zimiz ko'rib bila oladigan, bugungi fan yutuqlaridan kelib chiqib isbotlay oladigan faktlar. Shuning uchun men shu faktlarni aytib o'tyapman xolos. Albatta boshqa bir fikrlar bo'lsa, bemalol fikrlar aytishlar mumkin.